Aytamizmi bugun? Aytamiz, xudo xohlasa. Nimaga yig'layapsiz? Judayam boraman xursandligimdan. Judayam, judayam xursandman, kutmagandim rosti. Quvonch ko'z yoshlari. Rahmat. Ular ham sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Biz to'g'ridan to'g'ri jonli efirdamiz. Hozir ovoz operatorlarimiz ishora qilishmoqdaki, mehribon xolajoningiz Dilafruz opamiz bizni eshitib turibdilar. Xolajonim, rahmat avvalambor e'tibor uchun kattakon. Baxtingizda sog' salomat bo'ling hamisha siz ham. Judayam xursandman. Hech ham kutmagandim, to'g'risida ertalabdan yaxshi kayfiyatda bo'ldik. Tongimiz xayrli bo'ldi, judayam xursand bo'ldim. Boringizga shukur, sizni judayam yaxshi ko'raman, judayam qadrlayman sizni. Doim birga bo'laylik, sog'lik salomatlikda, yaxshi yomon kunda doim birga bo'laylik, sog' bo'ling.